o'quvchi va tadbirkorlar diqqatiga. Vodiyda eng yuqori sifatga ega Oblisovka g'ish mahsulotlari respublikamizda o'z nomiga ega Yeko firmasiga qarashli qurilish materiallarini ishlab chiqaruvchi zavod barcha quruvchi va tadbirkorlarni hamkorlikka chaqiradi. Vodiy bo'ylab yetkazib berish xizmatlari mavjud. Bizda sifat va halollik foydadan ustun turadi. Manzillarimiz Andijon viloyati Shahrixon shahri. Murojaat uchun telefonlar 97 kodi bilan 075 11 11 94 kodi bilan 435 96 96.